Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun Sahro romanini 10-bobini siz azizlarga o'qib eshittiramiz. Boshladik. Sahro roman Mustafa Yusuf 10-bob. Mustarib. Dar haqiqat biz sizlar ushbu bayon etuvchi oyatlarni sizlardan ilgari o'tganlar to'g'risidagi misollarni va taqvodorlar uchun nasihatlarni nozil qildik. Nur surasi 34-oyatining ma'no tarjimasi. Bugun eslayman. Men Alloh yo'lida yonib kuygan edim. Ayniqsa voizlarning jihat va uning saodati, shahidlikka erishning qanday buyuk baxtligi haqidagi da'vatlari meni qamrab oldi. Juma kunlari Said bilan uchrashaman. Uning bu mavzudagi nutqlari sehrli jannat va undagi ne'matlarni shavq bilan tasvirlaydi. Dunyoning o'tkinchiligi umuman e'tibor molik emasligini aytadi. Inson shahid bo'lsa, har qanday gunohdan poklanajagi jannatga savollarsiz qadam qo'yishini qayta-qayta so'zlaydi. Ishda ham, yo'lda ham, uyda ham, jihod maydonlarida kofirlarga qarshi urush qilish haqida o'ylardi. Ularga yuzlashmoq xayolimga kelsa, etim seskanadi, junjikib ketaman. Bir onda yorug' dunyodan g'oyib bo'laman. Nafaslar tugaydi. Vaqt tugaydi, umr bitadi. Sen uchun qiyomat qoyim bo'ladi. Dunyo uchun ko'zlaring manguga yopiladi. Eng sevganing ham seni bir soniyaga bo'lsin olib qolishga qodir emas. Sen endi yo'qsan. Yerning yuzida xuddi bo'lmagandek g'oyib bo'lding. Jasadingni murda deya atab yuvadilar, kafanlaydilar, tobutga soladilar. Kimlardir sen uchun motam qiladi, ammo huzunlar tezda ariydi. Janozanga kelganlar kulib gaplashaveradilar. Achinib qo'yadilar ehtimol. Ular uchun sening borliging qiziq bo'lmagani singari yo'qliging ham zarra qadar tashvish keltirmaydi. Joning borligi chog'ida tirikliging uchun seni tinglardilar, sen bilan uchrashardilar. Endi esa ahamiyating qolmaydi, chunki sen mayit. Agar uzoqroq vaqt ko'milmasa, sasib qurtlaydigan tanasan. Tuproq ichiga tashlaydilar, seni sevganlar ehtiyotlab qo'yadilar. Qalblarini bir muddat qayg'u qoplaydi. Peshonangdan o'padilar balki. Sen qorong'u qabrda yolg'iz qolasan. Yo Alloh. Sa'd ibn Mu'az roziyallohu anhuni bir marta siqqan qabr seni kulib qarshi olarmidi? Jisming tuproq ichida chiriydi. Qurt va qumursqalar uchun to'kin dasturxonga aylanasan. Robbing bilan yuzlanajaging aniqdir. Senga o'zga biror najot yo'q. Umrning so'ngi shu. Hayotning intihosi shu. Dunyoning eshiklari yopiladi, oxirat eshiklari ochiladi. Bu yo'ldan qaytish yo'q, kelish yo'q. O'lim bu, ajal bu. Dunyoni chirik xazon qiymatiga ham olmaydigan mavt bu. Borajagim bu maskan ekan, nima uchun qo'rqishim kerak? Jonimni Robbimga qurbon qilsamchi,
Bandalik vazifasi shu emasmi? Agar shahidlik nasib qilsa, hamma azoblarimiz quvonchga evriladi-ku. 6 oy o'tdi. Mening xayolimdagi bu o'ylar pishdi, mustahkamlandi. Har qanday farz amaldan ko'ra jihod maydoniga chiqib javlon urush oliy maqsadimga aylandi. Do'stim, sizga aytay, bu o'ylarim samimi edi. Niyatlarim tongi shabnamdek tozaroq, undan da tozaroq edi. O'zgalarga azor berishni o'ylamasdim, shunchaki Allohning rizosini topish uchun jonimni berishim shart deb hisobladim. Jihod qilsam o'lja olaman, boy yashayman va odamlar meni jasur deb maqtashadi degan fikrdan yiroq bo'lganman, chunki yoshlikning ana shunday pokligi bor. Bir kuni Said meni shoshilinch chaqirdi. Dam olish kunim emasdi, lekin Said ko'rishaylik dedi. Muhim gapim bor, kel dedi. Aytgan joyiga bordim. Senga bir xushxabar berishim shart dedi Said, ovozlari jaranglab, ko'zlari chaqnab. Men qanday xushxabar ekan deb hayron qoldim. Yer yuzida xalifalik tiklandi. Faqat islom shariati bilan ish ko'radigan, Qur'on va sunnatni o'ziga asos qilib olgan davlat qurildi dedi. Men Saidning gaplarini mulohaza qila boshladim. Salomiddin, xursand bo'lmaysanmi dedi Said jo'shib. Biz islom davlatiga boramiz. Butun yurt obod, odamlar baxtiyor yashaydilar. Allohning qonuni joriy qilinmoqda. Xalifalik esa yer yuzini zabt qiladi. Biz mujohid bo'lib xizmatga kiramiz. Islomni yer yuzida oliy etamiz. Xayolimni jihod haqida orzular egallab olgan bo'lsa-da, Saidning quvonchi sababini to'liq idrok etmagandim. Chindan talmovsiradim. Qayerda axir bu davlat? So'radim. Iroq va Shomda. Ovozi yashnab davom etdi suhbatdosh. Iroq va Shomda Abu Bakr Bag'dodiy boshchiligida xalifalik tiklandi. Allohu akbar. Tabiatimda kutilmaganda eshitganim biror so'z yoki hodisadan quvonib sevinishim yo'q edi. Nima uchundir? Shunday voqealar sodir bo'lsa taajjubga tushaman. Hozir ham Said gapirayotgan voqeaning ma'nosini ko'p anglamadim. Birodar dedim unga. Juda yaxshi ish bo'lganga o'xshaydi, ammo men chuqurroq o'ylab ko'rishim lozim. Nimani chuqur o'ylaysan dedi Said. Axir asri saodat davridagi kabi bir davrga qaytdik. Musulmonlar uchun najot qal'asi qurildi yer yuzida. Hamma musulmonlar u yerda yig'ilishlari kerak. Hammamiz islom xalifaligi uchun xizmatda bo'lamiz. Boshimni ma'qullab qimirlatdim. Taxayyulim uyg'ondi. Bir shahar. Odamlarning barchasi musulmon. So'zlar islomiy, amallar islomiy, obod, harom ishlar yo'q. Masjidlarda azonlar yangraydi, madrasalarda ilm majlislari, hech kim bir-birovini tahqirlamaydi, azorlamaydi. O'g'irlik yo'q, fahsh yo'q, dilozorlik yo'q. Barchaning yuzida tabassum, barcha mehnatkash. Bog'lar yashnaydi, anhorlarda suvlar to'lib oqadi. Kambag'al va qashshoqlarni topa olmaysiz. Zakotlar beriladi, ro'zalar tutiladi, suhbatlardan qalblar yayraydi. Uylar qishda issiq, yozda salqin. Qur'on tilovatlari ko'ngillarni sururga to'ldiradi. Osuda bir shahar. Uni mujohidlar dushmanlardan qo'riqlaydilar. Qo'llarida qurol, tillarida takbir. G'animni yer bilan yakson etishga qodir bahodirlar. Ularning ismlari o'zi yovning qalbini dahshatga soladi. Ana shu shahar nazdimda islom
خلیفه‌لیگ ایدی. نهاد کی هر یوز دانشنده اولکه پیدا بود. آخر من خم شنین اچون کورش ماخچیدم کو. او حالده نمو اچون اویلنشم اکیلنشم لازم. سن کتسم شامگه دیدم سید که. کتمی من دیده سید کلم سراب. هجرت قلمن. سلام الدین. سن جدا مخلصن. جدا هم کنگل پاکی گیتسن اما همان عادی گپرسن. شامگه هجرت قلمس. الله اچون اونین رسول اچون. اندی منین ایچم دگی جوشش اویغاند. من هم الله یولو ده هجرت قلمم. اسلام امتی اچون، اسلام خلیفه‌لیگی اچون جانم نی فدا قلب خزمت قلمم. اکیمز نین کیفیتمز کوتارلد. بز اچون وقت اوز اوزدن بایرمگه ایلند. من کتش یولنی اویلاب قویدم، دیدی سید. اول استانبولگه بارمان، او یردن شامگه هجرت قلمان. اینترنت ده شامدگی برادرلر بلن صحبتلشمختمان. انشاءالله ربمز بزگه یاردمچی بولگی. من خم شامدگی برادرلر بلن تانشترب خویسنگه ده دیدم ایچیم قزب. Одноклассники сайтида биродарларимизнинг гуруҳлари бор. Саҳифалари бор. Улар билан мулоқот қилиш мумкин. WhatsAppдан дидорлашамиз деди Саид. Шу онда унинг барча сўзларида ҳаволаниш сездим. Бошқалар қодир бўлмаган ишни қиляпмиз деган бир ҳаволаниш бор деди. Нега буни ўйладим, ўзим билмайман. Butun ummat uyquda. Biz rijallarmiz. Biz ummat uchun qo'lga qurol olishga shay mujohidlarmiz. Shunday shiddat va jasoratlar ko'rsataylikki, bizni malomat qilayotganlar mum tishlab qolsin. Islom albatta dunyoni zabt etadi. Nazarimda Said o'zini boshqa musulmonlardan afzal sanay boshladi. Bu oy negadir menga yoqmadi. Chunki hech kimdan aynan bu shaklda eshitmagan bo'lsam-da, musulmon o'zini boshqa birodarlaridan baland sanamasligi shart deb bilardim. Saidga buni aytsammikin? Aytmadim. Chunki Said haqida yomon gumon qilayotgandim o'zimcha. Saidni yaxshi ko'rganman, Alloh uchun yaxshi ko'rganman. Ha, men Saidni Alloh uchun yaxshi ko'rganman deb o'ylardim, biroq Alloh uchun yaxshi ko'rishning shartlarini bilmaganman. Tahlil qilib ayta olamanki, bu yaxshi ko'rishim beg'araz edi. Beg'araz bo'lsa-da, uning talablarini bajarmadim. Qanday qilib bajaray, axir bilmasdim-ku. Uyga qaytib Iroq va Shomda qurilgan Islom davlati haqida ayolimga aytdim. Saiddan eshitganlarimni yetkazdim. Men hijrat qilaman oyisi dedim. Ammo seni Toshkentda qoldiraman, chunki u joylar notinch, borsang qiynalasan. Men hech qayerda qolmayman dedi ayolim. Siz qayerda bo'lsangiz, men ham o'sha yerdaman. Bu payt o'g'lim tug'ilgandi. Unga Ibrohim deb ism qo'ygandim. O'zimni, oilamni Shomda tasavvur qildim. O'g'limga islomiy ilmlar berish, unga Qur'onni o'rgatish, jihad maydonida qurol ko'tarib Allohu akbar deb yurganlarimni o'yladim. Bu holatlar tushlarimga ko'chib o'tdi. Bizlar muhojirlar, Shomdagi arab va arab bo'lmagan birodarlarimiz esa biz uchun ansorlar edi. Ular bilan nashidlar, salovat va takbirlar aytib yugurardik.
Jihodga chiqib shahid bo'lgan insonning shahodatini Alloh qabul qilmasligi haqida va'zlardan eshitib bildim. Agar mujohid g'animat yoki shon-shuhrat uchun maydonga kirsa, uning uchun shahidlik nasib etmas ekan. U oddiy o'lim bo'lar ekan. Va yana shuni bildimki, qarzi bor odamning shahodatini Alloh qabul qilmas ekan. Buni bilganimda dunyo ko'zimga qorong'u ko'rinib ketdi. O'yga botib qoldim. Qarzlarim juda ko'p edi. Men ulardan qutulish uchun yana bir yil ishlashim kerak. Yish ichishimni, yo'l kiramni cheklashim kerak. Tin-tindan hisoblab yig'sam qarzimni uzab olaman. Qarzimning bu qadar ko'payib ketgani sababi bor edi. To'yimdan keyin 6 oy o'tib, onamda og'ir kasallik aniqlandi. Jarohlik qilishimiz kerak edi. To'y uchun olgan qarzlardan qutulmay turib yana qarz oldim. Onamni Moskvaga keltirdim. Validamning sihati uchun har kimdan pul so'rashdan tortinmadim. Allah oson qilib kimdan so'rasam pul bergandi. Qarz yukini his qilganim uchun kechalari uyqum qochardi. Tahajjudlarda uyg'onib, Allohim meni qarz yukidan qutqar deb yig'laganman. Axir bu pullarni egalariga qaytarmasam qanday qilib jihodga keta olaman? Qanday holda hijrat qilaman? Ikki o't orasida qoldim. Robbimdan bir jon qarzim bor. Bu qarzni uning yo'lida fido etay desam, oyog'imga tushov bo'lgan bu qarzlardan o'kinib ketdim. Saidga aytdim, do'stim juda ham achindi. Seni o'zim bilan olib ketmoqchi edim. Oilang ketish uchun ham sharoit hozirlashga kirishgan edim, ammo meni kechir. Qarzdor u maydonlarga qadam bosishi mumkin emas, dedi u ham ma'yus tortib. 20 kun ichida chiqib ketaman. Endi ortiq ko'rish olmaymiz. Ishlarim juda ham ko'p. Ammo WhatsAppdan gaplashib turamiz. Uzilishmaymiz. Sen qarzlaringdan qutulib ol. Men seni u yerda kutib olaman. Saidning gaplari ko'nglimni ko'tardi. U ketdi. O'tayotgan har bir kun qalbimni parmalayverdi. Yonimdagi do'stim, o'rtog'im shunday sharafga erishdi. Men qanday ham sho'rlik ekanmanki, bu maqomga loyiq ko'rilmadim, der edim o'ksinib. Ha, chindan o'ksindim. Bu fursatda Iqro maktabini tugallagan edim. Siddiqjon domlani ko'rgani vaqt topib borib turardim. Huzunim haddan oshib ketdi. YouTube'da jihodga chorlaydigan da'vatlarni ko'rib qayg'uga botib qoldim. Qarzim borligi uchun kimgadir nima uchun la'nat aytgim keldi. Shu onda bu Allohning menga ravo ko'rgan taqdiriga isyon emasmi deb o'yladim. Axir Alloh bandasini qanday qilib uning amriga itoat qilaman desa, yo'lini to'sib qo'yadi. Bunday bo'lishi mumkinmi? Bu bandaga zulm emasmi? Adolat qani? Ha do'stim, shungacha yetib bordim. Allohning qadaridagi hikmatni ko'ra olmay qoldim. Bu o'ylar chuqurlashgandan chuqurlashib, men o'zimni chuqurdan qutqarishdan ojiz bo'ldim. Yo'q, bu o'ylar osmondan yog'ayotgan doldek jismimga yog'ildi. Har bir dol mushtdek keladi.
tanamga tegib uni shikastlaydi. Qochishga joy yo'q. Miyamda shovqin, hayqiriqlar boshlandi. Axir Alloh islomni yer yuziga tushirdi. Nima uchun musulmonlar bu holga tushdi? Nima uchun musulmonlar jaholatda, nima uchun imomlar islomni himoya qilmaydi? Nega bid'at va zalolat yer yuzini qoplab oldi? Nima uchun Alloh musulmonlarni bu qadar ilojsizlikka uloqtirdi? Ilohiy adolat va marhamat shumi? Bu xayollarni quvish ketirishdi. Quvish qiyin edi. Ular meni yelkalarimga, bo'yinlarimga chiqib ketdi. Boshim egilib qoldi, rangim soldi. Ishga ruhsiz bora boshladim. Ahmadjon aka xavotirga tushdi. Salomiddin dedi u. Aka-uka bo'lib ancha vaqtdan buyon gaplashmadik. Men ham o'shga ketdim 6 oy. Yolg'iz qoldingizmi, mendan nima yordam? Nega mazangiz yo'q? Hammasi joyida, xavotirlanmang dedim Ahmadjon akaga. Tezda uni tark etdim. Osmonga qarayman, bulutli, yana kuz edi. Daraxtlar ham zarg'aldoq ranglari mening boshimni egallab olgan baxtsizlik olovini eslatdi. Osmonda qag'illab o'tgan qarg'alar, ulovlar tovushi, bir-bir esib qolayotgan izg'irin mening ilojsizligim ustidan kulayotgandek. Piyoda yurib masjidga kelib qolibman, kirdim. Tahiyyati masjid namozini o'qidim. Qo'limni duoga ko'tardim. Ko'nglim bo'shab ketdi. Olamda Allohdan bo'lak hech kimim yo'qligini his qildim. Ey Allohim, o'zing menga yo'l ko'rsatmaysan. Men tushuna olmayapman. Men qamalib qoldim. Meni bu choqda qoldirma. Meni qorong'ulikdan olib chiq. Hidoyatni topdim dedim. Boshimni sajdaga qo'ydim. Senga samimiy qul bo'lishni istayman, biroq bu yo'l juda uzun yo'l ekan. Menga yo'l ko'rsat. Meni isyonlardan xalos qil. Meni bu behudlik olovida kuydirma, dedim yig'lab. Oyog'imni quchoqladim, boshimni ikki tizzam ko'ziga qo'ydim. Go'yo hech qayerga sig'mayotgandim. Xayolimga Siddiqjon domla keldi. Borib ziyorat qilay dedim o'zimga o'zim. Lekin nima uchun buni bilmasdim. Bilganim shu ediki, domlaning huzuriga tezroq borishim kerak. O'sha yerda qalbimga taskin beradigan nimadir bor nazarimda. Masjiddan chiqdim, taksi ushlab yo'lga tushdim. Iqroga keldim. Bugun odam kam ekan. Tanishlar bilan tezda salomlashib domlaning xonasiga chiqdim. Baxtimga kitob o'qib o'tirgan ekan. Qabulida hech kim yo'q. Domla bilan avval qo'l berib so'rashib yurgandim, ammo hech quchoqlashib ko'rishmagandim. Hozir u kishining xonasiga kirganim onda ko'zimga yosh kelib ketdi. Sababini bilmayman. Domla o'qiyotgan kitobini yopib, o'rnidan turib oldimga keldi. Balki holatimni tushundi, his qildi, quchoq ochdi. Qattiq bag'riga bosdi. Tinchlandim. Lekin sezilar, sezilmas titrardim. "O'tiring, Salomiddin," dedi lutf bilan domla. U kishi oppoq libos kiygandi. Boshida dumaloq do'ppi. Soqolidagi oqlar ham ko'payib qolgan. Qiyiq ko'zlari va turtib chiqqan yonoqlari nurli ko'rindi. Butun vujudi savlati bilan domladan bir ajib fayz yog'ardi. Vallohi, bu fayzni endi tuydim. Domla menga o'tirish uchun joy ko'rsatgach, o'zi tefalga suv qo'ydi. Quruq choy olib, choynakka choy qoshiqda soldi. Choy ham qaynadi.
Domla damlab kelib stolga qo'ydi. Men mustar edim, Domla stolga novat, shirinliklar ham keltirdi. So'ng qarshimga joylashdi. Salomiddin, barcha talabalarim qatori sizni ham imkon qadar kuzatganman. Deb so'z boshladi, choyni qaytarib. Juda ta'sirchan yigitsiz, hassos insonsiz. Ishlaringizda ixlos ko'rganman, ammo bugun qayg'udasiz. Nima sizni g'amga soldi? Mana choy iching. Istasangiz novat qo'shing. Domlaning so'zlari menga yana xotirjamlik berdi. Issiq choydan xopladim, ichimga issiq kirdi. Savollarim ko'payib ketdi, Domla dedim. Marhamat so'rang. Alloh qodir qilsa javob beraman dedi Siddiqjon Domla. Men bir nuqtaga termilib qoldim va so'radim. Nima uchun musulmon ummati bu qadar xorlikka mahkum bo'lgan Domla? Siddiqjon Domla bu savolni kutmagan shekilli hayron qaradi. Ha, shu meni qiziqtiradi Domla, dedim men so'zimda davom etib. Iroq va Shomda islom davlati qurilibdi. Men shu yoqqa ketmoqchi edim. Hijrat qilmoqchi edim. Jihodga bormoqchiman, ammo qarzim bor. Juda ham katta qarz. Shu qarzim sababli Alloh buyurgan oliy amrni ado qila olmayapman. Bugun hammamiz bu so'zlarni aytishdan qo'rqamiz, Domla. Jihod degan so'zni aytish jinoyat bo'lib qoldi. Mujohidlarni esa terrorist deyishadi. Musulmonlarni hech kim himoya qilmaydi. Yer yuzining qadrsiz insoni musulmonlar bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilgan bitta rassomga kuchimiz yetmaydi. Islomga yog'ilgan bo'xtonlarga qarshi chiqa olmaymiz. Nima uchun biz bu qadar zaifmiz? Siddiqjon Domla gaplarimni diqqat bilan tingladi. Boshini quyi soldi. Gapirarkan men hayajonim ziyoda bo'ldi. Ko'zlarimda yosh halqalandi. Musulmon islomga bo'layotgan hujumlar haqida o'ylashi yaxshi, hatto bu uning uchun shart, dedi Domla nihoyat past tovushda. Ammo undan avval musulmon o'zini isloh qilish kerak. Salomiddin, islom Allohning dini, u Alloh yoqqan nur. Uni puflab o'chiraman deganning ahvoliga voy. Butun insoniyat kufr yo'liga kirib islomga qarshi kurashsinlar. Marhamat, ammo ular islomga zarra qadar ziyon yetkaza olmaslar. Chunki Allohning bu qonuni butun koinotga joriy bo'lgan. Faqat inson islomga to'kis amal qilmagani uchun xorlanadi. Musulmonlar bugun qo'llari kalta, ojiz deb aytasizmi? Albatta. Musulmon o'z quvvatiga tayansa ana shunday bo'ladi. Allohdan uzilgach, barcha g'alaba va fathni moddiyatga bog'lagandan keyin musulmonning islomi qoladi. Musulmonlar ich-ichlaridan dinga amal qilganlarida bu holga tushmasdilar. Bugun biz islom axloqini yo'qotdik. Islom ruhini boy berdik. Siz islom haqida qayg'uring, ammo avvalo o'zingiz haqingizda o'ylang. Din ichingizga naqadar chuqur o'rnashdi. Qalbingiz Allohga taslim bo'ldimi?
Allah bilen bolgen münasebetinizden razı mısınız? İslam için yollar tosilgan dedim. Domlaning gapleri menga o kadar makul gelmedi. Din ilmini organ olmaymiz. Sizni mening qoshimga kelishdan nima to'sdi? So'radi Domla. Hech kim to'smadimi? Mendan esa ilm olishingiz mumkin. Men o'ylaymanki, dedim tutunib. Jihad qilish kerak. Islomning izzati jihad bilan qaytadi. Siddiqjon Domla yuzimga tikilib qoldi. Ko'zlari tahdidli emasdi. Lekin men Domlaning nigohlariga dosh bera olmay ko'zimni yerga qaratdim. Jihad deng. Oychan soqolini siladi Domla. Siz shunday o'ylaysizmi? Ha, men shunday o'ylayman, dedim shashtim tushib. Ammo din sizning o'ylaringiz ustiga qurilmagan, dedi Domla. Jihad nima ekanligini bilasizmi? Hukmlarini-chi? Bizga bu o'qitilmasa qayerdan bilishimiz mumkin, dedim. Ammo siz jihadgacha bo'lgan qaysi ilmni o'rgandingiz? Tahorat, namoz, roza, haj, zakot, nafs tarbiyasi. Qur'on haqida nimalarni bilasiz? Domla savol berarkan xotirjam edi. Bularni bilaman. Yetarlimi? Endi yetarli emas, Salomiddin. Yetarli emas. Buni yaxshi bilasiz. Siz jihad haqida internetdan eshitgansiz, xoynahoy. Ha. Nega internetdan namoz haqida eshitmasdan aynan jihad haqida eshitasiz? Bilasizmi? Bilasizmi, fiqh kitoblarida jihad boblari eng oxirda keladi. Chunki to u maqomga yetib borgunicha musulmon bu ilmlarni komil egallashi kerak. Aks holda uning harakatlarida mantiq qolmaydi. Islom uchun kurashuvchi inson o'z dinini mukammal bilishi kerak emasmi? Men jimib qoldim. Garchi Siddiqjon Domlaga hurmatim yuksak esa-da, uning e'tirozlari menga yoqmadi. Nazarimda u jihodga, Allohning farziga qarshi edi. Meni bu savollar bilan mot qilmoqchimisiz, Domla, dedim sekin. Siddiqjon Domla bosh chayqadi. Aslo. Sizga asl holatni anglatmoqchiman. Tasavvur qiling, siz islomiy ilmlarsiz qurol bilan urushga chiqdingiz. Bir hududni ozod qildingiz, ammo u yerda qanday hukm yuritasiz? O'zingiz Qur'onni bilmasangiz, hadisni bilmasangiz, fiqhni bilmasangiz, boshi berk ko'chada qolib ketasiz. Fitnaga yo'l ochasiz va halok bo'lasiz. Bu birinchi muammo. Ikkinchidan, sizni kim Iroq va Shomga da'vat qilmoqda? Mayli, javob bermang. Javob ham muhim emas. Gap shundaki, siz bilasiz, sizni chorlayotganlarni bilmasligingizni bilasiz. Ammo ko'zini berkitib olgan odamdek ular tomon talpinmoqdasiz. Sabr qiling. Alloh akbar deb musulmon musulmonni qatl etmoqda. Siz o'ylagandek islomni oliy qilmoq uchun kurashayotganlar yo'q. Domlaning so'zlari ichimdagi jaholatga o't qaladi go'yo. Yo'q, noto'g'ri aytdim.
haq so'z qarshisida mening nafsim isyonga shaylandi. Domla dindan yuz o'girganmi nega? Men ko'rib turgan haqiqatlarni aylanib o'tyapti, nimadan qo'rqayapti? Shu o'y mening ongimda charxurib o'tdi. Meni kechiring, Domla, dedim. Biz islomdan qo'rqtildik, insoniyat islomdan qo'rqtildi. Hatto Alloh akbar kalimasi musulmonlarni ham qo'rqityapti. Ovozim shiddatli tus ola boshladi. Siddiqjon, Domla hamon muloyim edi. Ha, shunday davrlar bo'ldiki, insoniyat Alloh akbar lafzidan qo'rqib qoldi, deb so'z boshlagan edi. Jaholatimni tiya olmay, men o'tmishni aytmayapman, hozir ham biz qo'rqamiz, qo'rqitishyapti bizni islomdan, dedim. Siddiqjon Domla sukut saqladi, indami yerga qaradi, keyin yana xonaning qayerigadir boqib o'yga toldi. Ha, shunday. Hozir ham qo'rqadiganlar bor, to'g'ri aytasiz, salomat, dedi o'ziga o'zi gapirgandek. Uning bu qadar xokisorligi qarshisida o'zimni kichrayib ketganimni sezdim. Domlaning bir necha soniyalik sukuti va bu ohangda so'ylashi meni taslim qildi. Siddiqjon Domla esa so'zlarini durga tiza boshladi. Aslida bu qo'rqadigan gap emas. Ularning qo'rqishlarining sababi aslida bunday bo'lgan. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu Qur'on o'qib o'tirganlarida u zotni qatl qilganlar Allohu akbar deyishgandi. Ular Usmon roziyallohu anhu 10 ta jannat bashoratini olgan sahobalardan bo'lsalarda u zotni kofir deyishgan. Hazrati Ali karamallohu vajhahu Kufadagi masjidda bomdod namozini o'qiyotganlarida u zotni qatl qilganlar Allohu akbar deb baqirishgandi. Ular Hazrati Ali Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amakivachchalari bo'lsalarda, kiyovlari bo'lsalarda, 10 ta jannat bashoratini olgan sahobalardan bo'lsalarda, u zotni kofir deyishgandi. Imom Husayn roziyallohu anhuni qatl qilganlar u zotning va boshqa qatl qilinganlarning boshlarini nayzalariga tiqib Allohu akbar deb baqirib u zotni kofir deyishgan. Suriyadagi, Afg'onistondagi va boshqa islom diyorlaridagi musulmonlarni qatl qilganlar va qilayotganlar men musulmonni o'ldirayapman demayapti, aksincha ularning kofirni o'ldirayapman degan e'tiqodi bor. Ularning ham og'zida yuqoridagi bobolari kabi Allohu akbar kalimasi bor. Sahobalarning buyuklarini muqaddas takbirlar bilan
qatl qilganlarning bugungi musulmonlarni o'sha takbirlar bilan qatl qilishidan ajablanmasa bo'laveradi. Shuning uchun ham bu tabarruk jumladan ko'pchilik qo'rqib qoldi. Muhammad G'azzoliy rahimahulloh buyuk olim edilar. Shu inson aytganki, İslomni qaytarish bayroqlarga Alloh akbar kalimasini yozish bilan emas, uni qalblarga naqsh qilish bilan bo'ladi. Salomiddin, siz bu tabarruk jumladan qo'rqmang. Agar bir kishi sizdan har bir mazhabning, har bir davlatning, har bir jamoatning o'z shiori bor. U shior bir ikki so'zdan iborat bo'lib doimo takrorlanib turadi. Islomning shiori nima deb so'rasa, hech ikkilanmasdan Allohu akbar deb ayting. Bu bizning har kuni minoralarimizdan 5 marta yangraydigan, namozlarimizni qoyim qilish uchun masjidlarimizga chorlaydigan shiorimizdir. Uni biz namozimizning har bir rakatida 6 marta takrorlaymiz. Askarlarimiz 60'ta urushga kirishganda u jumla bilan hayqirib dushman qalbiga qo'rqinch solishgan. Muazzin aytadi, Allohning huzurida turadigan vaqtingiz bo'ldi. Dunyo ishlari qanchalar katta bo'lmasin, uni tark qiling. Alloh undan kattaroqdir. Allohu akbar. Shayton namozxonni namozdan chalg'itish uchun unga do'konini, savdosini mijoz bilan tusadigan shartnomasini eslatganida namozxon unga shunday javob beradi: "Men hozir Allohning huzuridaman. Alloh ulardan kattaroqdir. Allohu akbar." Shayton unga "Falonchi bilan uchrashuving bor edi" desa, namozxon unga "Alloh undan kattaroqdir. Allohu akbar" deydi. Shayton qachon uni namozdan chalg'itmoqchi bo'lib vasvasa qilsa, namozxon uning ko'ksidan itarib "Alloh undan kattaroqdir. Alloh undan kattaroqdir. Allohu akbar, Allohu akbar" deydi. Musulmonlar dushman qo'shiniga duch kelishganda, dushman qo'shini ularning ko'ziga katta va ko'p ko'ringanda "Alloh ulardan kattaroqdir. Allohu akbar" deyishgan. Allohu akbar jumlasi bilan musulmonlar qancha janglarda hayqirishgan. Undan yer titragan, qal'alar larzaga kelgan. Musulmonlar bu kalimalar bilan dushmanning og'zidan g'alabani sug'urib olishgan. Zolimlar boshidan tojlarini tortib olishgan. Allohu akbar jumlasi bilan qancha qal'alar oldida, tepaliklar ustida, tog'lar cho'qqisida, vodiylar tubida hayqirishgan. Madinadan Shomga borishganda, Misrga borishganda, Afrikaga borishganda, Andalusga borishganda, Fransiyaning qalbiga kirishganda Allohu akbar deb hayqirishgan. Iroqqa borishganda, Forsga borishganda, Afg'onga borishganda, Turkistonga borishganda, Hindga borishganda Allohu akbar deb hayqirishgan. Musulmonlar hayit bayramlarida, hayit namozlarida bu kalimalarni necha bor takrorlashadi. Ular bilan birga masjidning devorlari, minoralari, atrofidagi yerlar takrorlaydi. Dinimiz mana shunaqa. Oshkoralik din. Unda maxfiylik va sir yo'q, unda parda yo'q. Aqidamiz har kuni 5 marta uni minoradan oshkora takrorlaydi. Modomiki biz Alloh bilan birga ekanmiz, boshqalarga kibr qilmaymiz. Boshqalardan qo'rqmaymiz. Zero Alloh ularning baridan kattaroqdir. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadan rasululloh kalimalari musulmonlarning asosiy dasturidir. Hayya ala solah
kalimalari namozga, toatga va o'limdan keyin manfaat beradigan amalga shoshilishga da'vatdir. Hayya alal falah kalimalari esa dunyo va oxiratda najotimizga sabab bo'ladigan amallarga da'vatdir. Allohu akbar nidosi uxlab yotganimizda bizni uyquni tarq qilib, uyqudan yaxshiroq bo'lgan namozga shoshilishga da'vatdir. İşte bo'lsak, ishdan yaxshiroq bo'lgan taatga chaqiriqdir. Allohu akbar bizning shiorimizdir. Ajdodlarimiz uni tillari bilan oshkor aytishgan. Qalblari bilan uning ma'nosiga iymon keltirib aytishgan, uni hayotdagi amallari, suluklari ila aytishgan, u bilan Yevropaning qalbiga, Osiyoning qalbiga hukmronlik qilishgan. Bu jumla bilan zaminning uchdan biriga islom bayrog'ini tikishgan. Biz faqatgina tilimizda aytyapmiz xolos. Bizga nima bo'lganini angladingizmi? Ajdodlarimiz kabi buyuk bo'lmoqchi bo'lsak, Allohga qaytishimiz lozim. U bilan birga bo'lishimiz kerak. Zero ana shunda harom yemaymiz, zulm qilmaymiz, pora olmaymiz, pora bermaymiz, davlatning haqini yemaymiz, bandalar haqini yemaymiz. Yolg'on gapirmaymiz, zino qilmaymiz, o'g'irlik qilmaymiz, nohaq odam o'ldirmaymiz, bekorchi ishlarga berilmaymiz, hech kimdan qo'rqmaymiz. Zero ularning baridan Alloh kattaroqdir. Allohu akbar. Hayratdan dong qotib qoldi. Qarshimdagi Siddiqjon domlami derdim. Salomiddin, siz din va ummat qayg'usi ko'ksimni uzmoqda deb o'ylaysiz. Shunday bo'lsin. Ammo bu g'am faqat sizga qolib ketmagan. Biz ham boshqa minglab olimlar, imomlar, musulmonlar bu yukni ko'tarib yuribdi. Bir-birlariga yordamlashib. Shuning uchun o'z dindoshlaringizni tushunmay, ularni zaiflikda ayblamang. Chunki siz menga xuddi qarshingizdagi inson qo'rqoq, u Allohning farzidan bo'yin tovlayapti deb gumon qilayotgandek tuyulmoqdasiz. Salomiddin, dardimiz ichimizda. Jihod so'zini sotib oldilar. Uning nomini qora qilishdi. Alloh akbar deb musulmonlar joniga qasd qilayotganlar safiga shoshilmang. Allohim sizni qarzdor qilib qo'ygani qanday go'zal ish bo'pti. Alhamdulillah. Qalbingiz chinakam iymon ne'matini solibdi, alhamdulillah. Qarzdan qo'rqib u yoqlarga ketmay turibsiz. Buning uchun ham alhamdulillah. U tomonlar musulmonlarning jonini olovda yoqish uchun kavlangan o'choq. Siz butun dunyo ulamolarining murojaatini o'qishingiz kerak. Toshkentda chop qilishibdi. Menda ham bor. Domla shunday deb o'rnidan turdi va o'z stolidan bir kitob olib kelib menga uzatdi. Kitob muqovasiga dunyo ulamolari murojaati deb yozilgan edi. Siz xalifalik deb ishonayotgan Iroq va Shomdagi Islom davlati uning asl kirdikorlari aks etgan kitob. Islomning eng zabardast olimlari ularning ishi shariatdan tashqari ekanligini aytib turishibdi. Sabr qiling. Niyatingiz rost bo'lsa, yana ko'p haqiqatlarni anglab yetasiz. So'ylaganlarimni fikr qiling. Siz musulmon sifatida bugun nima ish qilib olasiz? Shuni bajaring. Tahajjud o'qing. Qur'onni tadabbur bilan tilovat eting. Turli ixtiloflardan yuz o'girib, o'z nafsingiz tarbiyasi bilan mashg'ul bo'ling. Qalbingizni Allohga bog'lang. Allohga.
Siddiqjon domla huzuridan chiqdim. Qalbimdagi talomatlar bosildi. Garchi savollarimga javob topa olmagandek bo'lsam-da, o'zimni biroz yengil his qildim. Domla menga nima demoqchi bo'ldi? Shu xayol boshimga keldi. Ammo barcha gaplarni birma-bir bog'lasam-da, nima uchundir yaxlit xulosa chiqara olmadim. Domla boshqalar qatori qamalib ketasan deb qo'rqitmadi. Lekin shuncha so'zlarni aytdi. Menga qanday taalluqli bo'ldi bu gaplar? Bugun o'ylab qarasam tushunamanki, juda kuchli hissiy bosimda yashagan ekanman. Meni qanday kuch bu qadar bosim bilan qiynadi, qanday sabablar edi deb savol beraman. O'zimcha javob ham topganman. Fitratim uyg'onayotgandi. Fitratini yo'qotgan olamda fitratni topish azobi edi bu. Jihod haqidagi telbavor istak nima uchundir? So'ng. Endi bu haqda o'ylamaslikka harakat qila boshladim. O'zim qodir bo'lmagan ishni qancha ko'p o'ylasam, shuncha azoblanishimni bildim. Yaxshisi, Allohning boshqa farzlarini bajaraman. Ishning hikmatini Robbim menga ko'rsatadi, deb o'yladim. Oradan 3 oylar o'tganda Said bilan bog'landim. U WhatsApp orqali aloqaga chiqdi. Xursand bo'lib ketdim, chunki u ketganidan so'ng yolg'izlanib qoldim. Iymonlashaman desam, biror kishi yo'q edi. Siddiqjon domla bilan bo'lgan suhbatimizdan so'ng u kishining huzuriga qayta borishga o'zimda jur'at topa olmayotgandim. Nazarimda Said shomga ketdi. U eng baxtli inson. U juda rozi bo'lsa kerak degan gumon edim. Yo'q. Ovozidan avvalgi jo'shqinlikni topa olmadim. Qiynalmayapsanmi desam, yo'q dedi va umuman o'z holidan og'iz ochmadi. Seni kutib olaman, qarzingni tezroq to'la degan do'stim mutlaqo o'z yoniga da'vat etmadi. Men u bilan 5 yoki 6 marta gaplashdim, lekin biror marta kel demadi. Aksincha, har suhbatda uning o'z holidan dilgir ekanligini sezdim. Yigit so'zidan arslon izidan qaytmaydi, dedi bir safar. Holbuki u Alloh uchun deb yo'lga chiqqan emasmidi? Oxirgi safar men borsam kutib olishga tayyormisan deb so'radim. Said jim qoldi va xorg'in tovushda biz izlagan narsalar yo'q bu yerda, dedi. Men gapiga u qadar tushunmadim. Biz izlagan narsalar nima edi? Shu savolni berdim. Biz nimani izlagandik, Said? Alloh rizosini emasmi? Bu yerda Allohni rozi qilmaydigan ishlar juda ko'p, dedi Said. Said bilan boshqa gaplasha olmadim, lekin oxirgi jumlasi meni bir qalqitdi. Siddiqjon domla ham shunday deganmidi? Gap shundaki, siz bilasiz, sizni chorlayotganlarni bilmasligingizni. Ammo ko'zini berkitib olgan odamdek ular tomon talpinmoqdasiz. Sabr qiling. Alloh akbar deb musulmon musulmonni qatl etmoqda. Siz o'ylagandek islomni oliy qilmoq uchun kurashayotganlari yo'q, degan domla. Nahotki men aldangan bo'lsam. Nahotki Said aldangan bo'lsa, minglab musulmon yigitlar aldandimi?
Siddiqjon domla u tomonlar musulmonlarning jonini olovda yoqish uchun kavlangan o'choq degandi. Nahot yigitlarimiz bu o'choqda o'zlari o'z oyoqlari bilan. Bu onda qalbimda bo'lgan portanani sizga tushuntirib berishga ochisman. Fikrlarimni yo'qotdim, go'yo tubsiz bir chohga quladim. Uchib ketyapman u. Tushgandan so'ng nima bo'lishini tasavvur etib dahshatdaman. Yo menga kimdir yo'l ko'rsatsin. Menga haqiqatni anglatsin, haqiqat qayerda deb o'zimning ichimda bor ovozim bilan baqirardim. Dinni o'rganmoq uchun ustoz kerak, ustoz kerak deb pichirladim. Ustoz der ekanman, ko'z o'ngimda faqat va faqat Siddiqjon domla namoyon edi. Tashqaridan hayotim juda tekis va ravon. Xuddi sokin oqayotgan daryo kabi. Bu isyonlarimning barchasi ichimda, ichimning tubida edi. Ko'zlarim kulib, so'zlarim burro bo'lgani bilan, o'g'lim Ibrohimni bag'rimga bosganim bilan ichimdagi istiroblar tig'idan xalos bo'la olmayotgandi. Qismatim menga o'zim kutmagan hadiyalarni tayyorlar. Men esa ularni qabul qilar ekanman. Oqibatini bilmasdim. 10-chi bob tugadi. Aziz boshingiz omon, yo'llaringiz ravon, yaratganning doimo panohida bo'ling. Keyingi hafta dushanba kuni yana uchrashamiz. Assalomu alaykum.